Avtosil obunachilar uchun zo'r sassiyadagi mashinalarni chiqarib borishda davom etamiz. Navbatdagi mashinamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan, kuzovlari 23 o'tgan Malibu Premier mashina, eng oxirgi chiqqan variantlaridan bu koreyskiy Premier bo'ladi. XL ya 2 turbinali o'zi emas. Eng sifatlisi zo'r deydi-ku. Elde kapoti bron plyonka bo'lgan. Endi bu oq, mana tenda plyonkasi, yana oq narsa plyonkada o'ynab negativ yozib tashamanglar. Kraskasi 100% radnoy, kam probegli, polni 100% shumka bo'lgan. Bog'larning holati zo'r, top-toza bo'lib turibdi. Shumka hamma yeri, har bir detallarga e'tibor berilib, zo'r etib qilingan. Bose audio sistemasi, mashina 38.000 km yurgan, Abdul Fabagrev, rul qizadan knopkalari hamma o'zi bor. Her bir erkek kishini orzusi bu mashina. Birdan like bosib qo'yinglar. Ham sizlarga shunday mashinalar zo'rlarni minish nasib etsin. Xo'sh, mashinamiz 2022-yil o'zi 23 ta olingan salondan, polirovka keramikalar ham bo'lgan. Bahosini keladigan bo'lsak, obunachilarimiz 368 million so'm. 368 million so'm 2022-yil ishlab chiqarilgan Premier 23 kuzov. Zo'ri, chotki sassiyadagisini sizlarga qo'yib berdik. Avtosilga kelib qolasizlar. Kredit, barter, narx hamma variant bor. Kelib xarid etasizlar. Boshlang'ich to'lovni avtokrediti bo'laman desangizlar 130 million so'm pul kerak bo'ladi. Oylik to'lovi 7 million 400 ming so'mdan 5 yil muddat chiqadi. Boshqa ma'lumotlarga kerak bo'lgan bo'lsa va mashinada kelib ko'raman desangizlar, manzilimiz Urganch yo'ldan yo'li Sputnik svetoforning yonida joylashgan. Pastda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol bog'lanib kelaverasizlar. Narxini 368 million so'mga qo'yib berdik. Like bosib, bizlarga obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin. Endi yana bir narsani shuyerda aytib o'tayim. Buning Malibularni misol 300 milliondan 40 ming dollargacha sotib tutdilar. Hamma narsa shu mashinaning statsiyasiga qarab kelib chiqadi. Ko'pchilik yana qimmat deb negativ fikr bildirishi mumkin. Bahoga mashinaning bahosini aytib o'tishdan oldin, bahosini baho berishdan oldin, deymi? Mashina kelib ko'rishingizni tavsiya etaman. Hamma kutib qolamiz. Kelaverasiz avtosiyalar.